mana bugun o'zbekiston temir yo'llarida lokomotiv parkini yangilash loyihalarini yana bir qadami amalga oshirildi ya'ni elektrovoz parkini yangilash bo'yicha xitoy uh, xalq respublikasi bilan uh, amalga oshirilgan tender savdolari natijasida 30 uh, o'ttizta elektrovoz kirib kelishi uh, ko'zda tutilgan edi shu loyihani dalyan zavodini elektrovoz ishlab chiqaruvchilari pandemiyaga qaramasdan o'z vaqtida ishlab chiqardi va birinchi elektrovozimi mana ilk bor kirib keldi bu yil oxirigacha o'n ikkita elektrovoz va keyingi yilni e, mart oylarigacha o'n sakkizta elektrovoz va jami yangi 30 o'ttizta elektrovoz kirib keladi 30 tadan 22 tasi yuk tashishga mo'ljallangan elektrovozlar va qolgan 8 e, sak e, tasi yo'lovchi tashish vagonlarini tashish uchun mo'ljallangan elektrovozla elektrovozlar kirib keladi endi yuk tashish elektrovozlari mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar bu ikkita seksiyadan iborat ikkita kuzovdan iborat har bitta kuzovda 6 tadan o'q ok bor endi buni quvvatioqi to, o'n to'rt ming olti yuz kilovatt quvvatga ega yuk tashish elektrovozlari bu judayam baquvvat elektrovozlar yo'lovchi tashish elektrovozlarimiz esa to'qqiz ming olti yuz kilovatt quvvatiga ega tender savdolarda yigirma to'rtta elektrovoz olishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa xitoy ishlab chiqaruvchilari judayam arzon narxda berganligi sababli biz bu ushbu mablag'larimizga o'ttizta elektrovoz olish imkoniyatiga ega bo'ldi bitta e, elektrovoz masalan yuk elektrovozi besh million bir yuz dollar e, bo'ladigan bo'lsa lekin besh million bir yuz dollarni ichida ikkita kuzovdan yoki ikki seksiyadan iborat e, bu degan so'z bitta kuzovni o'zi ikki yarim million bu dunyo bozorida juda yam arzon hisoblanadi Mm -hmm. bu poyezdni afzalliklari boshqa poyezdlarga qaraganda bularni kuchlanish anaqai ikki barobar kuchliroq qolganlarga qaraganda keyin bu ikki toifali poyezdlarni tashiydi ya'ni yuk poyezdlari va yo'lovchi poyezdlarni tashiydi tezligi bir yuz yigirmagacha ruxsat etilgan bu ikkita seksiyali elektrovoz tog'li rayonlarga mo'ljallangan tog'li rayonlar buyog'i toshkent andijon и e toshkent termiz yo'nalishi bo'yicha yuradigan o'shanga ixtisoslantirib olib kelingan poyezdlar bo'ladi qulayliklari hamma rejim компьютerniy rejim hammasini ichkaridan kirmasdan tashqari o'zi kompyuter o'zini ko'rib turasiz qayerda nosozlik bo'lsa o'zi monitorga chiqazadi shunaqa joy ishlamayapti deydi